Assalomu alaykum, qadrli bizani kuzatuvchilarimizga. Va nihoyat sizlarga qancha vaqtdan beri ilinib yurganimiz, sizlarga yetkazmoqchi bo'lganimiz ilmiy, psixologik suhbatlarni to'liq bir mavzuda taqdim etish vaqti bugun yetib kelgan ekan. Bundan juda ham xursandmiz, to'g'risi. Lekin to'g'risini aytish kerak, oson bo'lmadi. Va xudo xohlasa sizlar bilan bugungi suhbatni olib boramiz va bu uchun yaxshi mutaxassislarni qidirib, topib, sizlar uchun taqdim qilamiz. Ular bugun bizga vaqtlarini ajratib kelishgan. Hozir men sizlarga ularni tanishtirish xohlardim. Razaliya, sizlar ularni bolalar va ayollar psixologiyasini yuritishlari bilan mediada kamida 4-5 yildan beri kuzatasizlar, taniysizlar. Bugun ular bizda mehmonlar. Xush kelibsiz, Razaliya. Rahmat. Sizlar taklif uchun katta rahmat. Bo'ling. Rahmat kelganingizga. Ikkinchi mehmonimiz bu bizda Shahlo, nutritsiologimiz. Bilasizlar, ular ham xalq xizmatidan ancha manfaat beryotgan, ko'pchiligini kuzatayotgan, bolalar, asosan bolalar va onalarimizni salomatligi bo'yicha shug'ullanayotgan mutaxassislarimizdanlar. Xush kelibsiz. Xush bo'ling. Rahmat. Rahmat, rozi bo'lganingiz uchun. Xo'p, bugun mana birgamiz ancha gaplashib qo'ydik sizlarga efirga chiqquncha ham va o'zimman bugun sizlar uchun qanaqa mavzu tayyorlaganmiz. Niyat qilayotganimiz hamma narsa bosqichli bo'lsa, biz sizlarga bolalikdan boshlab mavzular taqdim etib borsak. Agar hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, sizlar ham biz uchun duo qilib qo'ysangiz, biz sizlarni o'sha ancha boshqa ancha keyingi yoshlaringizgacha bo'lgan davrlarni psixologik va boshqa sohalar tahlillarida taqdim etib boramiz. Bugun bola tarbiyasi, bolani tarbiyasidagi bizga yordam beradigan hozirgi kundagi yondosh sohalarni sizga taqdim qilmoqchimiz. Nozik-nozik bilimlarini. Aynan shu yerda aytishimiz kerakki, ko'pchilik onalar farzandlari haqida bitta sifatinigina aytib maslahat olmoqchi bo'lishadi. Masalan, bolam qaysar, bolam rushvatdi yoki bola maktabni xohlamayapti kabi. Lekin shu yerda ko'pincha tushuntirishga harakat qilamiz. Farzand tarbiyasi uchun bittadan savolga javob topish o'zi yetarli bo'lmaydi, to'g'rimi? Albatta, yosh davrlarini qanaqadir to'liqroq ko'rib chiqishga to'g'ri keladi. Shuning uchun bugun biz sizlar bilan bolalarni o'sha 3 yosh, 5 yoshgacha bo'lgan o'sha kichik maktab yoshidagi davrlaridan boshlab suhbatlashmoqchimiz. Men bugun bermoqchi bo'lgan savol bolalarimizni tarbiyalashda ularni ovqatlantirish, ularga beriladigan parvarish hozirgi kunda qanchalik muhim, ahamiyatli. Bolani yeyotgani, o'zi umuman insonni yeyotgani uni tarbiyasiga, uni psixologiyasiga qanchalik ta'sir qiladi? Mutaxassis sifatida sizlar nima deya olasizlar bunga? Kim boshlaydi shu fikri? Agar ovqat bo'lsa, Shahlo. Siz ovqat tarafini bizga tushuntirib bersangiz, uni xulqdagi ko'rinishlarini bizga Razaliya tushuntirib bergan bo'lardilar. Bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, ovqatlanish umuman bolani ham, katta odamni ham salomatligiga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Ovqat sababli kasalliklarni davolash mumkin yoki aksincha sog'lom organizmni kasal qilish mumkin. Hozir xuddi shu holatni ko'rib turibmiz. Oxirgi 100-150 yil ichida oziq-ovqat sanoati o'zgargandan keyin kasalliklar keskin ko'tarilib ketgan, ya'ni soni ortib ketgan. Hattoki bu uj bolalarni ichida ko'rilyapti. Ya'ni uj bola onani qornida insult shu darajaga kelgan. Bola onani homiladorlikda, homilada insult holatlari. Bola, bola. Men o'zim tibbiyot kollejida o'qib yurganimda nevrologiya o'qiganimiz edi. Bolalarning orasida insult kamyob deb o'qiganmiz 10 yil oldingi gap. Chaqaloqlarda insultlar kam holatlarda bo'ladi deb o'qiganmiz, lekin hozir bu juda ham ko'paygan. Yaqinda o'zim ham storiesda so'raganimda haqiqatan 10tacha ayollar yozishdi. O'zini bolasida, jiyanida, akasining o'g'lida, xullas qarindosh urug'larida bir oy, bir yoshgacha bo'lgan bolalarda insult yoki bo'lmasam autizm hozirgi 21 asr epidemiyasiga kirgizilgan ras yoki nutq rivojlanmasligi yoki bo'lmasam bolalardagi agressiyalar
Konsultatsiyalarimga yoziladiganlarning aksari 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga agressiya bo'yapti hozir. 1 yoshgacha bolada agressiya. Bizda bu shamollash ko'payib ketganiga vaqti ta'sirini o'qchidik. Siz insultdan boshladingiz, demak, yaxshigina jiddiy muammolarimiz bor. Bor, bor. U yoki o'zimmi qizim misol qilib keltiraman. Endi o'zimda kichkina bola bo'lgani uchun 2 yoshi 7 oylik qizim. 6 oyligida shu nutritsiologiyaga kirib kelishni boshlagan bo'lsam, o'shandan boshlab harakat qilganman ovqatlanish orqali salomatligiga ta'sir ko'rsatishga. Chunki o'zimda bepushtlik bo'lgan, 4 yil deganda 4 yildan oshiq muddatda farzandli bo'lganman. Homiladorlik yomon o'tgan, tabiiyki bu bolani salomatligi to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi va buni tug'ilganda o'zimga sezganman bolamni salomatligida muammolar borligini. И shu yil mana bahor keldi, maylaga yaqin mevalar chiqishi boshladi i qizim mevalar yeyishni boshladi. O'zi undan oldin ham meva yerdi, lekin men me'yorini kontrol qilishga harakat qilardim. Lekin uje mana o'zingiz psixologsizlar, bola 2 yoshdan oshgandan keyin uje hamma narsani biladi. Hadipam bosim o'tkaza olmaysiz. И shunaqa holatga keldiki, biz kontrolni yeyishni boshladi mevalarni. Men shirinli magazin shirinliklari, soklar, yogurtlar haqida gapirmayapman, meva haqida gapiraman. Tarvuzli chiqdi, qovunli chiqdi, yeyapti, yeyapti. Bolam norma oshib ketdi desam, endi bab oila a'zolari bor, xo'jayinim masalan, endi bola bo'lib mazza qilib tarvuz yemasinmi? Bir eshtas, ikki eshtas, mayli, xo'p, uje erkinlik berdim. Va avgust oxirlari sentyabr boshiga kelib, ush bolamda sirkadni ritm buzilishi boshladi. Ya'ni uyqu ritmi buzilishi boshladi. Birinchi abet uxlamaslik boshlandi. Boshda ahamiyat bermadim. Katta bo'lganiga o'yin qarorli qilyapti shekilda dedim. Keyin uje sentyabr oxirlariga kelib, kechqurungi uyqu buzildi. Uje kechqurun bola 1da 2da uyg'onadi, baqiradi, yeyishga narsa so'rayapti. Bu preventiv nutritsiologiyaga, preventiv tibbiyotda bu norma emas. Kechqurun odam uxlash kerak. Buni kontrol qiladi o'sha bilasizlar melatonin gormoni, kortizol tushadi, melatonin ko'tariladi. Qachon bu normada bo'ladi? Qachon glikogen, qonda glikogen miqdori normada bo'lsa, ya'ni u odam uyquda paytida o'sha uzoq muddat och yotadi-ku, masalan, o'sha oxirgi ovqatni 7da yoki 6da yesa, to ertalabgacha u uxlaydi. O'sha ungacha bo'layotgan jarayonlar moddalar almashinuvi energiya bilan ta'minlanib turishi kerak, organlar energiya bilan ta'minlanib turishi kerak. Buni glikogen bajaradi. Bola kechasi uyg'onadi, qachon glikogen tushib ketsa, glikogen zapas tugadi, organizmga tez energiya kerak, hozir bermasa bo'lmaydi, u yashashi kerak. И shu narsa boshlandi qizimda. Men buni birinchi badga bog'liq deb o'yladim, chunki kishichni sxemadamiz, ya'ni ichagini davolash sxemasidamiz. Baddat olib turdim, 10 kun oldim, hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Keyin menimcha gipoglikemiya bo'yapti, ya'ni shu glikogeni tushib ketyapti. Dedim va sraz ratsionida sabzavotni ko'paytirishni boshladim. Ratsionda mana sabzavot ko'payganiga 3 hafta bo'ldi, abet uxlash boshladi. Qani, demak, shu yerda hozir glyukozani ta'siri hisobiga bo'ldi. Bu yerda meva shakarini ta'siri, fruktoza degani. Fruktozani ta'siri shunaqa bo'yaptiki, ya'ni mana bola meva yedi yoki katta odam qorni och holatda keldingiz, qorningiz ochdi, shartta oldingiz, bitta olmani tishladingiz, sizda nima bo'ladi? Bolada ham xuddi shu mexanizm. Qonda qand riski tepa birdaniga ko'tariladi. И uni tushirish uchun u organizm uchun birdaniga shakar kirdi, uni kerakli joyiga tarqatib tashlash kerak. U o'zining ishini bajarish kerak. Nima qiladi? Insulin gormoni ajraladi. Insulindan keyin u insulin har doim ortig'i bilan ajraladi. Ortiqcha insulin bilan o'sha shakar ko'taril o'zini birinchi holatidan ham pastga tushib ketadi. И bu har doim chiqadi, tushadi, chiqadi, tushadi, chiqadi, tushadi. Bu insulinovi glyukozovi kachelya deyiladi. И bu uzoq muddat bo'lgandan keyin bu organizmda birinchi o'rinda bu insulin gormoni, insulin oshsa ketidan kortizol oshadi. To'g'ri. Kortizol oshadi. Kortizol uje kortizoldan keyin yana boshqa gormonlar turadi. Oxiri bo'ladi gipotalamus, bu miya markaziy asab tizimida.
И bu yerda o'sla bor, ya'ni o'tadigan joylari bor, bu yerda buqo bor, bu yerda gipofiz bor. Oxirgi bitalamusda tugagani bilan xullas markaziy nerv tizimigacha bu ta'sir qiladi va bu yerda usti o'sha kortizol ishlab chiqarsa, bu uje kortizol hadib oshirib, tushirib, oshirib, tushirib, uje sirkadni ritm buzildi. Bu yerda yurak usti bezi disfunksiyasi ham kelib chiqadi bolada. Bitta o'sha mevani palaparch yeyish orqasidan shuncha muammoni biz orttirib olamiz. Tabiiyki qizimda giperaktivlik boshlandi kortizol hisobiga. Buni qo'ydim, tortmalarim singan, ichiga tushib sakragan. Ko'rvamizki diqqat ham tushib ketyapti. Ya'ni u nimalagadir 5 minut o'tirib qalam bo'yashga ham уже hech qanaqa bolada toqat yo'q. Mana qizim jonli misol. Bu bittasi. Bunaqa tadqiqot markaziz bo'pti deb. Ha. O'zi har doim qizingiz orqali menga tushuntirib berasiz. Ha, ko'p kuzata olasiz-da uni. Chunki yonimda, har doim yonimda. Bo'lib ham shu aytaman, o'zimda homiladorlikda muammo ko'p bo'lganiki, olman deya olmay tushadi. Buni tan olish ham mazza ish. Yoqimli bo'lsa kerak. Bizningini tan olish. Olman deya olmay tushadi. Ну, natijani bolada shunisi zo'r, ovqatlanish orqali zo'r natija olinadi. Bolada lekin uni bolani biz aytgan ovqatlarga ko'ndirib olishi o'zi bir katta yumush, chunki hamma bola ham mana ko'p katta odamlar bor, oshqovoq yemaydi. Ko'p katta erkaklar bor, bolgarskiy ajratib qo'yadi. Masalan, bolgarskiyga solib pers qilib dimlama qilsangiz, ochib yeb degini qoldirishadi. Sabzi yemaydiganlar bor, sholg'om umuman yemaydiganlar bor, turib yemaydiganlar bor-da. Bu sabzavotlarni uncha-muncha katta odamlar yemaydi. Biz ularni majburlamaymiz ham. A bolani qanaqa qilib ko'ndiramiz? Siz masalan, siz taqdim etadigan texnikalar ham bizga muhim. Chunki tushuntiramiz, mana hozir sizga gaplaringizdan bizani bolalarimizga mevadan ko'ra ko'proq sabzavot kerak. Juda ko'pchilik bolalarimga meva yedirishim kerak deb hisoblaydi-da. Aslida mevada rostdan ham baribir shira bor, fruktoza ko'tarib, mana xalq tilida aytganda, jan shaxloni gaplarini tarjima qilib bersam, shirinlik ko'tarilyapti, ya'ni insulin ko'tarilyapti, insulin ukasi bo'lgan, kortizol yetaklab yuribdi. Kortizol bo'lsa bizda degan anaqa zavq, shavq, stress ko'paytirib tashlaydimi? Bolada uje xotirjamlik, tinchlik, yo'q hovliqish, shoshish, o'ynash, uxlamaslik, tinchlanolmaslik ko'tarilib ketyapti. Bo'ldi, keyin biz bolani psixologik muammolarga ham o'tib ketamiz, xudo xolasa. Nevropatologga borishadi, bolani tinchlantirib bering. Uspokoitelniylar, unga klassik neuropatologlar har doim birinchi o'rinda uxlatadigan boshqa-boshqa chunki onalarning eng katta muammosi bolani uxlashida. Ha, bu ular paradoksal reaksiya beradi. To'g'ri. Aksincha bola battar qo'zg'alib ketadi, butunlay uyqu yo'qoladi yoki yana boshqa buzilishlar kelib chiqadi. Endi chunki u yerda keltirib chiqarilgan sabab ko'rilmayapti, simptom yopilyapti. Preventiv tibbiyot bo'yicha sizga aytdim. Preventiv tibbiyot shunaqa de, asl tegini topadi. Oldin tegini. Da. Nimaga bola qo'zg'alyapti, shu narsani to'g'rilaydi. Kortizol, kortizol bu stress, nimaga stress? Odam nima deydi? Rus tilida nachiku turgin deydi. Hamma narsaga ehtiyot bo'lib turgan. Ya'ni har xohlagan payt senga nimadir tashlanishi mumkin, sen o'lishing mumkin degan hislarni beradi. Kortizol, xavotir. Bola har doim o'sha holatda yurishi bu tasavvur qilinglar, qanchalik yomon narsa. Shuning haqida men ham aytmoqchi edim, ya'ni aynan siz shirali narsalar haqida aytdingiz. Qabulimga kelgan giperaktivligidan, yaxshi uxlamaganidan arz qilingan bolalarning aksari juda ham ko'p shirinlik yeydigan bo'ladi, haqiqatda. Kechqurun uxla, minimum men endi nutritsiolog emasman, shuning uchun men maslahatim bo'ladi, hech bo'lmaganda obeddan keyin unga shirinlik yedirmang. Chunki bolani noto'g'ri ovqatlanish oqibatida aktivligi ortib ketadi, uxlay olmaydi, melatonin ishlab chiqarilmaydi va hokazo. Ya'ni aslida giperaktivlik degan muammoning sababi bolani ovqatlanishi bo'lib chiqadi. O'shanda mana bunaqa bo'lib chiqyaptimi, hurmatli o'rtalar? Bola o'zi yastig'ini qidirib, mundo topib, joyini borib uxlab qolishi ham mumkin-a? Bo'ladi shunaqa voqealar. Shunaqa bo'ladi. Demak, u voqeaga erishsa bo'ladi, real holat. Voqeaga erishish uchun demak, biz bolaga anu meva beryapman-ku deb o'zimiz oqlamasdan baribir shirinlik, fruktozami beryaptimi, glyukozami biz uni pasaytirishimiz kerak bo'lyapti birinchi o'rinda. Endi uni yemaslik uchun pasaytirish uchun tavsiya beringlar-da mana hozir. Demak, bola o'zi ongli holatda uxlashi ham mumkin qadrli onajonlar.
Albatta uni uxlashing kerak, babo kevatdi, chim yotdi, yotqish shart emas, lekin oxirgi paytlarda ko'rmaymiz konsultatsiyalarda. Men ham har doim bola haqida so'rasam savol beraman. Bolangiz necha da uxlaydidan oldin, sizlar necha da uxlaysizlar deb savol beraman. To'ppa-to'g'ri. Ular o'zligisi 12 1 2 3 uxlab qo'ya qolishadi. Chunki nega desiz, odam shunaqa keladi degan javob berishadi. A bolachi desiz, bola ham zo bilan yurib-yurib uxlaydi deyiladi. A hozirgi kunda demoqchiman, ovora bo'lib bolani uxlatishga joni qotgan onalar ham kamayib ketgan. Bu alohida muammo, afsuski. Keyin bola majburlab qo'rqitib uxlatilishi yana bitta muammo. Keyin umuman bolani uxlashi kerak degan dardni siz bilan 4-5 yilgacha ko'tarib yurish ona uchun bu ham g'alatida. Vaholanki bularni normaga keltirish mumkin. Bizani suhbatimizda hech bo'lmasa bugun shu chiqadi, xudo xolasa. Unda iltimos sabzavot yeyish nega kerakligini va uni qanaqa yedirish mumkinligini texnikalarini bersangiz mutaxassis sifatida. Demak, o'zi umuman ovqatlanish odatlarini bolada 6 oylikdan kiritadi ona. 6 oylik chaqaloqli paytidan biz qo'shimcha ovqat orqali odat ko'nikma shakllantiramiz. Ovqatlanish bu odat. Xuddi mana boy aytdingiz, katta odam qovoq yemaydi, bolgarskiy yemaydi. Nimaga? U chunki odatlanmagan. Unda shu odat shakllantirilmagan. Ota-ona u yemayman deganda unga qo'yib bergan. Chunki bunga endi sovet tuzumini ham ta'siri bor. Sovet tuzumida ovqatlanish paradigmasi umuman boshqacha bo'lganda, asosda boshqa narsalar turgan. Bizda hozir asosda oqsil, yog', uglevodlar turadi. Bo'lib ham uglevodlar sifatli. Uglevod nima degani? Oxiri parchalanganda, hazm bo'lganda glyukoza beradigan mahsulotlar. Endi sabzavot xuddi shu. Uglevod. Undan ham glyukoza olamiz. Glyukoza mana, uzr, fruktoza, glyukoza kirganda oxiri parchalanishi nima bo'ladi? Fruktozani ham oxiri glyukozaga parchalanadi. Unda uni glyukoddan nima farqi bor? Mana, chista ona sifatida farqi bor, farqi juda ham katta. Misol uchun, siz sabzavot yedingiz. Sabzavot yeganda uni dag'al to'qimalari bor, grubiy volokna deyiladi. Dag'al to'qimalari sekin hazm bo'ladi. Siz uni uzoq hazm qilasiz va u sizga sekin hazm bo'lib, qoningizda qandni sekin ko'taradi. U sekin o'zining navbati bilan hujayraga kiradi, energiyani ham xuddi shunaqa beradi. A endi fruktoza nima bo'ladi? Tez hazm bo'ladi, tez qonda qandni ko'taradi, hujayraga kiradi, birdaniga energiya bum bo'ladi. Nimaga bola shirin yegandan keyin birdaniga tirillab yugurib ketadi? Chunki unda energiya haddan tashqari ko'p ajralib ketdi, u uni chiqarib tashlash kerak. Organizm undan qutulishi kerak. Tushunasizmi? Sifatli uglevod sekin qonda qandni ko'taradi. U shunisi bilan foydali. Glyukoza ko'tarilib, tushirib. Bolalarni shirinlik yuzir butun yemasligi butun dunyo qarshi chiqyapti. Shani necha marta bunaqa qarshilikli bo'ldi. Ular baribir yeydida, ko'rasizmi? Hozir demak, bo'tdi kelib chiqyaptiki, Shahlo, organizmi haqiqiy qoidasi, o'zini ishlash qoidasi, mahsulotni bosqichma-bosqich sekin qabul qilib, sekin ishlatib, organizmga energiya qilib, keyin chiqarib, sekin chiqarib tashlash. Demak, qabul qilyapti, energiya qilib ishlatyapti, qolganini chiqarib tashlayapti. Bu protsessi tezlashib ketishi organizmga nagruzka beryapti hozir bolaga. Tez-tez bo'lish shunaqa bo'lib. Misol uchun, qand ko'tarildi, yana qaytaraman. Insulin resko insulin chiqdi. Bu oshqozon osti bezigi stress. Oshqozon osti bezi juda katta nagruzkada ishlaydi. Borib-borib уже insulin chiqmaydi, qandli diabet. Mana sizga assalomu alaykum. 13 yoshda ham qandli diabet. Nima bo'ldi u? 13 yoshdagi qiz bola yoki o'g'il bolada qandli diabet bu 100% bepushli. Tushunasizmi? Yoki kortizol, постоянный кортизол bola kortizolda yuribdi. As sabzavot bering, meva bering, bermang demayapti hech kim. Uni ham hozir gaplashamiz. Lekin sabzavot yeganda skachok bo'lmaydi, ya'ni постоянный buyruq usti bezi yoki oshqozon osti bezini siz stress holatiga olib kirib qo'ymaysiz. Tushunasizmi? Farq nimada? Tushunarli. O'shaning uchun ham bizga ko'proq sabzavot buyurlar ekanda. Albatta. Keyin etiladi-ku ko'p nutritsiologlar ichakda kletchatkalar o'sha hazmga yordam beradi. Shuning uchun ham sabzavot yeyish ko'proq qulay. Shunaqa. Mana sabzavot bu stimullaydigan mahsulot, ya'ni oshqozon ichi tizimini faoliyatini stimullaydi, ishlatishga harakat qiladi. Ishlaysan deydi. Shirinliklar, pechenye, non, bulochkalar ishlama deydi. Tushunasizmi? Keyin bolada o'ttimlanishi. Hozir hamma aytadi, voy bolamni o'zimmi, o'rtog'im, bolasi 4 yosh, 4.5 yosh o't pufigida tosh. 4.5 yosh bolani o't pufigida tosh.
zor qilasan. Oldin bu 60-70 yoshda bo'lganda shu darajada oldinga surilib ketgan. Endi sabzavot nima qiladi? Birinchi o'rinda sabzavotni chaynaysiz. Og'iz apparati rivojlanadi, mushaklar rivojlanadi. Bu o'z-o'zidan pastdagi mushaklarga ta'sir qiladi. Nafas olish organlarini anatomiyasiga ta'sir qiladi. Keyingisi oshqozonni sokini ishlab chiqarilishi albatta sabzavotlarni bizni sezmasak ham achchiqroq ta'mi bo'ladi. U oshqozon kislotasini normasiga ham ta'sir qiladi. Va pastga tushganda o't pufegi. Sabzavotlar o't pufegini stimullaydi. O't pufegini qisqarishga majburlaydi. Chunki o'sha sabzavotlar tarkibida go'rich, ya'ni o'sha achchiqli o'tni qisqartiradi, o't suyuqligi oqadi va nima deydi, o't suyuqligining foydalari ko'p xullas va sabzavot demak ishlatyapti. Pastga yana ham pastroqga tushganda endi sabzavot hazm bo'lmagan, sabzavot to'liq hazm qila olmaymiz. Sabzavotni biz o'zimiz uchun ham yeymiz va ichagimizda mikrobiom bor, ya'ni ichagimizning ichida butun bir olam bor. Tirik mavjudotlar yashaydi. Bular bakteriyalar, bular zamburug'lar, bular parazitlar. Odam shu organizmlar bilan hamkorlikda yashaydi. Ularni bizga foydasi juda ham katta, juda ham katta. Preventiv tibbiyotda ichi ikkinchi miya deyiladi. Nimaga? Buni hozir mana bakteriyalar misolida tushuntiraman. Sabzavot yedik, hazm bo'lmagan o'sha kletchatkasi, ya'ni dag'al tolalari endi ichakka, ichakni boshqa qismlari yog'on ichiga o'tganda, u yerda bakteriyalar uni yeyishni boshlaydi. Foydali bakteriyalar uni yeydi. Foydali bakteriyalar to'yib mazza qilib yegandan keyin o'zidan butirat ishlab chiqaradi. Butirat bu ichagimizni ichki shilliq qavatini bitiradi, hujayralarni mustahkamlaydi va butirat qon aylanish qon orqali miyaga boradi va miya hujayralarini mustahkamlaydi. O'shaning uchun yeb ichayotgan narsalaringiz sizni o'y fikrlaringiz, bilish jarayonlaringiz, diqqat idrokingizga ta'sir qiladi. Dalilayotganim asosi shu yerda. Biz yeganlarimizdan qolib hazm bo'lmagan qismdagilarini ichagimizdagi sog'lom bakteriyalar yeydi. U sog'lom bakteriyalarga ozgina jalan kiritmayapsiz-a? Yo'q, sog'lom bakteriyalar. Yo'q, sog'lom bakteriyalar bor. Masalan, bifida bakteriyalar, laktobakteriyalar bor. Laktobakteriyalar sut bilan oziqlanadi. Bifida bakteriyalar va yana boshqa bakteriyalar turi juda ko'p. Hali to'liq o'rganilmagan bakteriyalar. Ular o'sha sabzavot bilan, ya'ni qaytaraman, sabzavot bilan, kletchatka bilan oziqlanadi. Kletchatka faqat sabzavotda emas, dolladagi kletchatkalar, masalan, nuxat, loviya, moshda rafinatsiya qilinmagan guruch, ya'ni ustida po'chog'i shilinib tashalmagan guruchlar, bularni o'sha qobig'i bilan o'sha mikrobiom oziqlanadi va ular qanchalik ko'p to'yib yesa, shunchalik o'sha butirat ko'p ishlab chiqariladi va miya shuncha sog'lom bo'ladi. Miya hujayralari mustahkam bo'lsa, unga tashqi ta'sir bo'lmaydi, chunki qobiq mustahkam. Bizga hujayradan tashqari ta'sirlar juda ko'p. Viruslar birinchi o'rinda hujayralar ichin kirib, yeb tashlaydi, dabbala qilib tashlaydi. Erkin radikallar bor. Hozir erkin radikallarga to'la zamonda yashayapmiz. Hammada nafas olish noto'g'ri, yana boshqa narsalar. Xullas, sabzavot yeb ichagida mikrobiom, foydali mikrobiom ko'paysa, immunitet kuchayadi. Chunki mikrobiota o'zidan vitamin K ni ishlab chiqaradi. Vitamin K hamma hozir misol uchun vitamin D plus vitamin K ichgan deyiladi, chunki u vitamin K vitamin D ni hujayraga olib kirib beradi-da. Vitamin K siz vitamin D3 qo'shila olmaydi reaksiyaga. Ana o'sha vitamin K ni bizga ichidagi mikrobiota beradi. Faqat o'sha yerdan ishlab chiqariladi. Demak, biz to'g'ri ovqat yeyotgan bolamizni fikrlashi, diqqati, e'tibori yoki o'sha xotirasi mustahkam bo'lishini biz ovqatlanishi orqasidan ham hattoki erishsak bo'ladi bemalol, to'g'rimi? Kegan aniq bo'lardi. Shu haqda aytmoqchi edim. Onalar ba'zida to'g'ri ovqatlantiraman deb buni stress evaziga ham qilishadi. Masalan, kaltaklash, shunchaki bugundan ilhom keldi, bugun endi sog'lom ovqatlanamiz. Marhamat, xush kelibsizlar, shunaqa tarzda bo'ladi. Bu
yana biz aytgan kortizol ko'taradi, yosh katta bolalar buni oqibatida o'g'irlik qilib, pul o'g'irlab, shirinlik sotib olib, bulochka sotib olib yeyishlari mumkin. Pizza zakaz qilib yeyishlari mumkin. Ya'ni ota-ona ba'zi bir narsalarni tushuntirmagan yoki odat shakllantirmaganligini oqibatida bola xulqi buziladi. Buni buni o'zini ya'ni sabzavot ratsioniga kiritishi o'zini usullari bor. Endi bu bolani yoshidan kelib chiqib belgilanadi. Hozir umumiy oladigan bo'lsak, umuman sabzavot ratsionida yo'q bo'lgan bolani oladigan bo'lsak, misol uchun 2 yoshdan bu yog'ini olsak, bola uje tushunadi, shirinni zo'r biladi, nima qilamiz. Bu yerda albatta baribir ota-ona tomonidan boshqaruv bosim bo'lish kerak. Usiz erishilmaydi, chunki bola bilasizlar juda ham manipulyatsiyaga kuchli, bizani osongina manipulyatsiya qilisha oladi. O'zimni shu qizimdek holatda ham manipulyatsiya qildi, qilishga harakat qildi. Lekin bizga endi bu mavzuga o'tilganiga men o'zimnikida turdim. Turdim. Nima bo'ldi? Men misol bu sinalgan usul, men buni o'sha bolalar ovqatlanish kursida ham onaligi o'rgatgan usulim ishlaydi. Faqat bu yerda onaning irodasi, emotsional holati mustahkam bo'lish kerak. Oldin onalar o'zim joyga qo'yib, eri bilan urushmagan bo'lish kerak. Ya'ni yo'q bo'lish kerak demoqchisiz-a, to'g'rimi? Bosim bu ona hozir mumkin emas degan gapida tura olishi. Qat'iyatida tura olishi. Tura olish kerak. Buni bosim demaylik, unda bosim desak. Da, bosim desak boshqacha tushunib bo'ladi. Bizning sohada bosim emas, qat'iyatli qat'iyat. Turib bera olish kerak, chunki aga onani toqati yetmaydi-da kechib qo'ya qoladi-da. Men ham masalan ko'pchilik onalarni ko'raman, Razaliya qo'shilasizmi bilmadim. Men onalik deganda maqomni, onani oyog'i ostida jannat, voy bu onalik degan narsada hammachi homilador bo'lib berganini, qornida 9 oy ko'targanini, uxlamaganini ana ro'kach qiladi-da va shular hisobiga o'zini shu maqomga doim da'vogarlikda ushlaydi-da va shuning uchun shular orqali bolani 40 chiqsa ham manipulyatsiya qilishadi, demi? Men seni qiynab chiqib bilasanmi, necha yilda men senga homilador bo'lganman kabi. Lekin men o'ylayman, haqiqiy onalik bu, haqiqiy onalik mana shu mana shunaqa joylarda turib berish bilan bo'ladi-da. Bolaga kelishuv qildingiz yoki bolani tarbiyasi uchun nimadir tarbiyaga kiritdingiz, qadriyat kiritdingiz, o'sha qadriyatda bola moslashib olguncha, odat hosil qilguncha toqat bilan turib berish menimcha onalik. O'zingiz to'g'ri deb o'ylagan narsada qat'iy turish. Ha, qat'iy turish, yo'q deb ayta olish, o'shanga ko'na olish yoki kaltaklab yubormaslik. Shunaqa paytda bola yig'lab, injiqlik qilgan paytda ba'zida onalarning sabri tugaydi va bolani qo'rqitishga o'tib ketishadi. Ya'ni kim bizada onalarda shunaqa qoida borki, biz aytgan narsa bir kunda, bir haftada, bir oyda bo'lib qolishi kerak, lekin juda ko'p xulq-atvor normalar yoki odatlar bolalarda oy-oylab, yil-yillab hattoki shakllanadi. O'shanda turib berish haqiqiy onalik emasmi aslida? O'sha aslida sabr emasmi? Nimaga nutritsiologik yondashuv hamma ona ham qila olmaydi, chunki unga turib berish uchun iroda kerak. Iroda bu psixologik bir jarayon protsess bo'lsa, uni men so'ragan bo'lardim, albatta Razaliya tushuntirib bersalar. Lekin ikkinchi tomoni ham bor, o'zida resurs bo'lmagan, ona ham turib berishi bilmaydi menimcha bunaqa holatlarda. Ya'ni o'zini asabi joyida bo'lmasa, o'zini muammolari joyida bo'lmasa yoki turmush o'rtoq bilan munosabatlar yaxshi bo'lmasa, biz har doim proyeksiyani bolaga qilamiz-ku. Afsuski shunaqa bo'lib, boshqa endi nima qilaylik? Shu haqda bugun bir ayol savol berdi. Ekan kecha ona farzandi ishtonini xullagani uchun kaltaklagani haqida video qo'ygandim. Keyin ayol aytishdi, mana buni turmush o'rtog'i tushunmaydi, hech kim uni qo'llab-quvvatlamaydi. Shuning uchun ham ayol shunaqa holatda deb. Ba'zida onalarni farzandli bo'lishidan maqsadlari noaniq. Ya'ni turmushini saqlab qolish, erini rozi qilish, super kelin bo'lish uchun farzandli bo'lishadi. Ana shunaqa paytlarda turmush o'rtog'idan xafa bo'lganda boladan alam olishadi. Ya'ni resurslariga shu narsa ta'sir qiladi. Agar onalik anglangan bo'lsa, men farzand dunyoga keltirdim. Bu men uchun omonat, meni asosiy maqsadim, vazifam shu bolani hozir o'zini tushunmagan, dunyo bilan muloqot qila olmaydigan holatidan katta inson holatiga olib chiqish deb qarasa, umuman toqati ko'proq narsaga yetgan bo'lardi. To'g'ri aytasiz. O'sha naqada insaytda bo'lgan bitta suhbatimizda sayyora aytib beruvdilar bir narsani.
Menga rosa ham qattiq ta'sir qilgan shu. Haqiqatda buni ilmiy psixologiyada bilamiz-ku, lekin shu anglovdan kelgan menga alohida turtki bo'lgan onaning rolida. Biz har doim psixologiyadan bilamiz, bola dunyoni ona orqali anglaydi, bola dunyoni ona orqali ko'radi. Onani ona unga achki bo'ladi boshqacha qilib aytganda. Shuncha ona qanaqa munosabatda bo'lsa otasiga bolani otaga nisbatan, erkak zotiga nisbatan munosabat shunaqa deymiz-ku, ular aytadiki, "Men adam idealni adab bo'lgan." Ammo savol beraman. Oying o'sha adab bilan baxtlimidi? Ay yo'q. Bo'ldi, mana shu ssenariy. Shunaqa bo'yotgan bir paytda xullas aytilyaptiki, bola onani qornidaligida va tug'ilgandan keyin 6 oylik 1 yoshgacha ona bilan men bitta vujudman deb o'ylaydi-ku. Bitta vujudman deb o'ylaydi, hattoki keyin 3 yoshdan oshishi boshlaganida dunyoni bir oz idrok etish boshlangan paytlar kelganda kuzatish, his qilish bilan Xudo mana shu ona deb qabul qilgan bo'lar ekanda inson miyasi, chunki hech qanaqa bir muammosiz barib kechira oladigan, muhabbat ko'rsata oladigan, yumshoq yuzli, qabul qiluvchi, bag'riga oluvchi, qanaqadir muammo bo'lgani doim o'ziga himoyaga ichkariga oluvchi inson ona bo'lgani uchun ertaga u Allohni taniydigan, Alloh haqidagi qadriyatlari shakllanayotgan vaqtida ham onasini qanaqa idrok qilgan bo'lsa, Alloh ham xuddi shunaqa idrok qilib ketar ekanda. Agar ona jazolovchi, taqiq qo'yuvchi, boshqa qiluvchi bo'lsa, Alloh idrok qilayotganda ham xatolarim uchun jazolaydi meni. Bu narsam Alloh meni kechirmaydi, buni bekitishim kerak deb faqat ichiga o'zini xato ayblarini yig'ar ekanda, Robbisi bilan ham munosabatini yaxshi qilmas ekan, ya'ni kim suyana olmas ekan, ishona olmas ekan, bu bo'lsa dunyoga ishonmaslik, insonlikka ishonmaslik biror narsani boshlayotganda bo'lib ketadi, yaxshi bo'ladi, odamlar ishonchli degan tushunchani yo'q bo'lishiga sabab bo'lar ekanda. Qarang, hattoki o'sha onani farzandiga bo'lgan munosabati, hatto bolani kelajakdagi yaratuvchi bilan bo'ladigan munosabati qachon proyeksiyada ketyapti. Mana bu narsa уже ko'rsatadiki, ona ongli ravishda ona bo'lishga majburdi. Endi ham biz oldingi vaqt uchun hech qanaqa hech kimni ayblamaymiz. Shaxsan men ayblamayman. Hammaga aytaman, hamma o'zida bor imkon bilan ona bo'ldi. Hamma qo'lida bor imkoniyat va bilimi, tarbiyasini berdi. Lekin u paytda asosiy g'amtirikchiligida, yashab qolishida, status jangida, maylida endi hozirgi kunda kirlarni kirib mashinayotgan bo'lsa, idishlaydish mashinayotgan bo'lsa, hammamizda taksida yurayotgan bo'lsak, pachti hamma imkoniyat bor paytda onalikni ilmini o'rganmaslik, onalikda bir mas'uliyatni shunaqa bir farzandni miyasiga kiritib qo'yadigan programmani mualliflikni qo'ldan boy bermaslik uchun ilm qilmaslik endi ayb. Endi ayb mana bilib turib qilmasak endi rostdan ham ayb bo'ladi. Va o'sha ayb bo'lmasligi uchun haqiqatda eng muhim elementlardan bittasi shu yeyish deb o'ylayman. Chunki bolangizning qorni to'qligi bu voy xudoga shukr beradi-da hammaga. To'g'ri yeyotgan bo'lsa, undan-da xotirjam bo'lasiz. Va keyin bolani qatta nima yeb yurgani, boshqasi uni axloqiga yoki bo'lmasam oilaviy davraligiga kirish xohlamasligi aniq ta'sir qilishi o'smirlikda bilinar ekan. To'g'ri yeyish, to'g'ri dasturxon, onani qo'lidan ovqat yeyish, ona yedirayotgan ovqatini nima uchun shunaqa ovqat qilganini deb tushuntirmasligi, prosta ona majbur qilish kerak. Avotda yeyish xohlamasa yemasa bo'ladi. Uning uchun bu oila davrasi qadriyat emas, dasturxon ustida o'tirish qadriyat emas. Hozirgi kunda juda ko'p oilalar, farzandlarda shu narsani kuzatamiz. Oilada dasturxon atrofida o'tirish o'zi qadriyat emas. Chunki ovqatlanish bizga bir vazifadek ish bo'lib qolganmi, majburiyatmi, tushunmayman. Yoki ovqat qilishga men quldek majburman deb qaraydimi onalar? Demak, baribir qachondir buni boshlash kerak, to'g'rilash kerak, tushunish kerakki, sizga berayotgan ovqatingiz uni miya protsessini, idrokini hatto hal qilyaptimi? Demak, u ovqatga mehr-muhabbat, ongliylik, ongli qaratilganlik va bolalarni o'sha ovqatni yegungacha toqat qilish. Endi bola mashqovo yemaydi deb keturmasdan, bizamizda bolgarskiy solinsa ovqat bo'lmaydi deyurmasdan nimadir qilish kerak. Menimcha ham shunaqa bo'lsa bo'ladi. Keyin joy kelganda aytib o'tib ketish xolirdim. Shaxlo mana biz nutritsiyalik bog'cha ochganimizda siz o'tdi biz bilan ishlayapsiz-ku. Men shu bog'chada birorta ota-onani ongli ravishda to'g'ri ovqat berayotganimizdan quvonayotganini his qila olmadim-da, qiynalib ketdim to'g'risi.
qanaqadir hozir kunda ko'pchilik ota-onalarga bu muhim emas. Ular nimaga bulochkalar pishirib bermayapsizlar? Nimaga ularga bunaqa bermayapsizlar? Nimaga shirinchoq bermayapsizlar kabi narsalarni so'rashyapti. Undan ham ko'proq anaqa ularni ozod qiladigan narsalar bo'ladi. Ingliz tilini o'tinglar. Anaqa maktabga tayyorlash bormi? Defektolog ishlatdim. Shu bola bog'cha boladan qutulish markazimi? Şu bolani tashab ketsa-da, hamma mutaxassis kelib, shu yerda bolasini to'g'rilab ketsa. Yaqinda parikmaker ham chaqiramiz, shu yerda chochini olib berib ketsa. Ular shunga ham chiqishmasa, yaxshi bo'ladi. Men oxir bir kuni nima deyshtdi? Shu bog'chilar yaxshi, udobni, qulay, shu bolani olib ketadigan avtobusni ham qo'ysanglar bo'lardi dedi. Unda biz jiddiy o'chamiz dedim. Internet. Bir oyda yo bir yillikda kelib ketasizlar. Shunaqa qilamiz dedim-da, to'g'ri bu hozir men achchiq gaplarim, lekin o'sha yerda ko'rib tushunyapmanki, biz onalikni baribir tarbiyalashda to'xtamasligimiz kerak ekan har xil rakursdan. Chunki ovqatni onalar ko'rmaydi. Ya'ni ovqatni sog'lomligini qanaqa ta'sir qilishini bilimi kerak ekan. Bilimi berganida ona uni farqiga borishi, aynan bola aktivmi hozir, sog'lom ovqatlangani, uni xulqida qanaqa o'zini aksini topyapti, ko'rishni boshlaydi. Ishonasizmi, shu bog'chaga borib, bog'chada boshidagi ratsionda men umuman tanqiddan xoliman. Hamma o'zida bor to'liq ratsion bilan qilgan. Bolalar o'sha bog'cha olinayotgan vaqtdagi ratsionda yeb yurgan vaqti borsak, ishonasizmi, shunaqa bulochkalar, zo'r-zo'r piroglar uyqudan turishlikka pishirilar ekan, lekin bolalar chimda yurasiz. Men shundoda. Ham yakka bo'lsa ham chiqmaydi. Pompi, shirin-shirin. Harakat yo, ovozlari yo, xolikotda yugurishmaydi-da. Jim bola, udobni va bu hammaga yoqadi. Ana fizkulturachi birinchi marta. Fizkultura qilsa qo'lchalari ko'tarilmayapti. Bolalar nima idrok qilmayapti bizani-da. Men aytaman, mashg'ulida bolalarni qiqirig'i chiqadimi-kin ovozi, chopar-mi-kin, yugurar-mi-kin, ketida bog'cha pili yugurar-mi-kin, kular-mi-kin bolalar. Ishonasizmi, bu narsaga o'sha 3 oy, 6 oy muddat ichida bolalarni ovqatini o'zgartirguncha qancha zahmat chektik, shaxlo tan joni sog' bo'lsin. Bog'chapiligi katta rahmat toqatlari uchun. Soat 5 ga soqat dedilar. Soqat pishgan vaqtda bolalar shu ovqatni yo'q deb yemasa, srochni tuxum qo'rib bolalarni qornini to'qlashga to'g'ri keldi. Ertalabki oladilar o'sha nimadan qilindi? Kabachkilardan qilingan oladilarni tashaldi. Voy, anaqalarni, yana nimani tashatib yubordik biz? Rosa ko'p narsalar. Borshlar to'kildi. Borshlar to'kildi. Grechkalar to'kildi. Grechkani vabshe og'zlariga olishmadi. Go'sht. Men bolani go'sht emasligini o'shatda ko'rdim. Shunda go'shtlar tashaldi. O'sha bosqichlardan o'tkunimizcha qancha vaqt ketdi? Qancha? 3 oy, 6 oy muddatda o'tkizdik, lekin bilasizmi? Xolida bolalarni to'xtatib bo'lmaydigan darajada baqir, chaqir, o'ynaydigan, ko'z yonib turadigan, gapiradigan bolalarga erishdik-da, baribir birinchi muammoimiz giperaktiv bolalar bo'lsa, ikkinchisi amyakka bo'lgan, uchib qolgan bolalar ekan. Noel turar ekan. Piliq-piliq. Mani birinchi emotsiyam esizdam. Voy, men bu qizni pompaloligini qaray, shaxlo dedilar kirishimiz bilan bitta gruppaga deb. Mana amyak, men birinchi. Men uni pompaloligidan xursand bo'lman. Shaxlo uni amyakka bo'kkandan siqilyapti. Qani ko'zlari amyakka bo'kkan. Lekin demoqchiman, hatto o'sha bolalarni qila olish mumkin bo'ldi-ku, ko'pchilik-ku. Lekin o'rtada aytmoqchiman, yo'qotishlarga rozi bo'lsanglar boshlaymiz degan gap bo'ldi. Boshqa bog'chalar bilan maslahatlashganimizda ular ham bizga shu narsani aytishdi. Bir dona bog'cha bor ekan, o'zi Toshkent shahridan turtsalagik, biz oylab to'kkanmiz deyishdi. Keyin tushunib yetdik va biz ham turdik, na qilib o'shanda bolani och qoldirmasligimiz ham kerak, lekin unga yedirishni o'rgatishimiz ham kerak. Bu ikki karra zahmat bo'ldi. Men eslayman, boshlarimdan xol ter chiqib ketdi, oilaviy o'sha yerda bo'ldi, Shahlo ham ertalabdan kech ketishdi bo'ldilar, biz ham jamoa deyarli ham o'sha yerda ishladi. Shuncha menimcha hozir jamoamiz ham deyarli yarmimiz ham bolamiz o'sha yerda. O'zimiz ishonga markaz qilgan. Bu gapini aytibman, mamma gapni eshitdim-da. Eksperimentlarni o'zingizlarni bolalarda o'tkazinglar. Bizani bolalarimiz sizlarga tajriba quyonchasi emas degan odziflarni oldik. O'sha yerda bizani ham bolalarimiz bor. 3 tadan bolamiz bor. Eksperiment qilib ularni topshirdik. Demoqchiman, haqiqatda toqat talab qilishini o'zimni bolalarimni his qilgandim, lekin umumiy jamoa bolalarida yana ko'rdim. Faqat o'tta bitta muammoni his qilamizki, shuncha biz mehnat qilyamiz, lekin bolani olib ketishda magazindan bu kutib narsa berishadi. Ertalab
Mash paketda to'la konfetni pompillab ushlab turibdi deb voydat buni bekitinglar tez olinglar. Ana bola bilan psixologik shartnoma qilamiz endi ko'rsangiz. Shipoqqa tushuntirish kerak. Tushuntirish kerak. Endi qani endi tushunsa u. Tushunadi, tushunadi. Yo'q, bola tushunadi. Chunguncha biz shartnoma imzolash xonasiga oldik-da bolani. Iltimos palon, bismadan, bunaqa, bunaqa mayli deb o'zini shkafiga o'zi qo'yib qo'yishga har soatda borib ko'rib turishga kelishdi. Что biz bitta guruhni konfetdan qutqarib qoldik. Bo'lmasa har kun ko'tarib kelayotgan ekan. Ya'ni aytmoqchiman, baribir ota-onalar bu haqda bilim olmagungacha bizni bu ishlarimizda natija katta bo'lmayapti. Demak, ular uni yedirishi, sabzavot yedirishi, shirinlikka yo'q deyishi, shirinlik berish soati mavjudligini bilishligingiz kerak. Menimcha shirinlik berish kerak, lekin qaysi shirinliklarni va qaysi soatda berish kerak o'zi umuman. Qanaqa qilib yediriladi? Bolgarskiyni hididan vaqt deydigan bola qanaqa qilib yeydi o'rtoqlar? Mana texnika. Bolgarskiyni hididan vaqt deyish o'zi bu birinchi o'rinda umuman go'shtdan atrashini men o'sha nutriform dedim. Bu giperamoniya, ya'ni amyak qoshishi. Endi hozir bitta narsani aytaman. Konfetlar, shokoladlar, barni, balo, battar bularning hammasining tarkibida kimyoviy amyaklar bor. Bular E qo'shimchalari, misol uchun E527, E503, E150 bular hammasi kimyoviy amyaklar hisoblanadi. Tabiiyki, bola uni yegandan keyin o'zi organizmda amyak o'zi baland bo'lsa, u yana ustiga amyak bo'ladi. O'shuning uchun hech qachon magazinni tayyor pechenyelardan ham, hattoki o'zimizda ishlab chiqarilayotgan pechenyelardan ham hech qachon kerakli narsa olishmaydi. Amyak qo'shib aytib o'tdi, agressiya, bolalar orasidagi agressiya, o'smirlar orasidagi agressiya hammasi amyak bilan ishlansa o'tib ketadigan. Yoki autizm ras, amyak neyrotoksin, ya'ni asab tizimini zaharlaydigan kuchli zahar. Amyak tutunli amyaklar bilan odamlarni o'ldirishgan. Misol uchun-da. Hozir ham o'ldirish mumkin, bu bor kimyoviy narsalar. Shu amyakka bolangizga beryapsizlar. Agar rozi bo'lsangiz, marhamat. O'zingizlarni qo'lingizlar bilan bolangizning miyasini o'ldirib, o'zini ham o'ldirish niyatingiz bo'lsa, men har doim aytaman, shakar bolani o'ldiradi. Umuman katta odamni ham o'ldiradi. O'z qo'lingizlar bilan bolangizni o'ldirmoqchi bo'lsangiz, marhamat. Marhamat, bemalol. Xohlagancha shakar olib beringlar, xohlagancha magazindan narsalarni olib beringlar, bolani hayotini tezlashtirib beringlar, marhamat. Kasalligiga yo'l ochib beringlar, o'zingizlar qo'lingizlar. To'y sabab onani o'zi bo'ladi. Biz sababga bog'langan ummatimiz-da, to'y sabablar bor narsa. Sababchi bo'lgis kelyapti, marhamat. Xuddi o'sha marhamat tarkibini o'qinglar. E527 bormi? Gidroksid ammoniy, shokoladlar tarkibida bo'ladi, kakaolar tarkibida bo'ladi. Mana Nesquik'la hamma yaxshi ko'radi Nesquik. Ko'ringlar, 527 bo'lsa, amyak beryapsizlar bolangizlar. Yoki karamelli konfetlar, karamelli konfetlar karbonat ammoniy saqlaydi. Adashmasam 503 E503 amyak. Yoki E503 bu pechenyelarni oshirishga, vazdushniy qilishga ishlatiladi. Vipichkalar bor, ya'ni tayyor, yarim tayyor mahsulotlardagi pishiruvlar tarkibiga solinadi. Anaqa yengil, yumshoq qilish uchun ishlatiladi. Yoki o'sha E150 bu o'sha shakar shirin ta'm beradi, o'ziga xos ta'm beradi. Hammasi amyakdi. Kerakmi amyak? O'zi bolani shirin yevurib, ichi mikrobiotasi dabdala bo'lib yotibdi. O'zi ichidan amyak oshib yotibdi. Hazm buzilgan, oshqozon kislota past, oqsil hazm bo'lmayapti, u ham amyak berib yotibdi. Shuncha amyak bolaga nimaga kerak? Nimaga hamma hozir mana maktabda o'qituvchilarning shikoyati bolalar darsda o'tira olmaydi yoki agressiya. Agressiya qizlardagi xulq buzilishlar to'g'ridan-to'g'ri miyaga borib taqaladimi? Hammasida men o'zim shu kungacha ko'rayotgan hattoki chaqaloqlardagi amyak balan. Amyak yo chiqib ketmayapti, yo to'planib yotibdi. O'sha 1 yoshgacha bolalardagi agressiyalar hammasi amyak. Qatga borib taqaladi, ichiga taqaladi, ovqatlanishga borib taqaladi. Marhamat, sababchi bo'lganlik kelyaptim, bemalol. Unda mana uje bunga qat'iy qaror berdi deylik. Mana men eshitib turman, qat'iy qaror berdim. Stop. Nima qilasiz kerak? Endi nima qilishim kerak? Men sabzavotga o'tqizishim uchun sabzavot qaysi paytda beraman? Bolam maktabda, bog'chada. Ertalab berishim to'g'ri bo'ladimi yoki kech payt berishim kerakmi? Bersam qanaqa qilib o'rgataman va o'zimga qancha suroq berishim kerak? Bolam sabzavotga o'rganishi va o'tishi uchun suroq yoshiga bog'liq. Kichkina bolaga birinchi o'rinda agar bola hafta har doim aytaman, agar bola haftada 7 kun shirinlik yeb o'rgangan bo'lsa, demak 6 kun shirinlik yeydi, 1 kun yemaydidan boshlaysizlar.
yoki unga ko'nmasa 3 mahal shirinli yoki 4 mahal shirinli yeyotgan bola bo'lsa, mahalidan 7 haftada 7 kun 5 mahal shirinli yemasin-da, haftada 7 kun 1 kunida 4 mahal yesa. Kichkinadan boshlaysizlar. Demek qancha dozaga o'rgangan bo'lsa, o'shani bir doza pasaytirishdan boshlash. Bir doza pasaytirasizlar. Bir kun 4 mahal yedimi, o'sha kuni, masalan, haftada hali ham 7 kun ketyapti. Bir kun 2 kun o'tadi, endi 3 mahalga tushadi. Oxiri o'sha bir kun yo'q bo'ladi. Haftada 6 kunga tushdimi? Endi haftada 5 kunga, keyin haftada 4 kunga, keyin haftada kun oraga o'tadi. Endi u lekin orada baba ona gaplashish va yana gaplash. Ona bolaga gapirish kerak. Bizlar sabzavot yesang mamnaqa bo'ladi, sen sabzavot yesang bunaqa bo'ladi, shakar yesang mamnaqa bo'ladi. Ya'ni bola o'ynash yaxshi ko'radi. Nima? Bog'cha yoshda o'yin asosiy yetakchi faoliyat-ku, o'yin. O'yin orqali sabzavotlarni, multfilmlarni marhamat, hozir hamma bolalar gadjetda ranglarni o'rgatadigan sabzavotlar ham bor. O'sha paytda aytinglar, sabzavot foydali, sen sabzavot yeyishing kerak. Bu birinchi taktika. Ya'ni sekin astalik va tushuntirish. Onaga katta sabr kerak. Keyingisi, bola o'sha 7 kun yeb yuribdi, 5 mahal yeb yuribdi. Bir mahalla olib tashlash ham oson bo'lmasligi mumkin. Bu bolani o'zini psixotiplaridan kelib chiqib belgilanadi. Endi bola qaysarlik qildi. Ona nima qiladi? Qo'liga solchumti kichkinagina 1 sm, undan ko'p emas. 1 sm yangi sabzavot. 1 sm'li yangi sabzavotni oladi, qo'liga o'sha konfetini oladi. Konfet yegin kelayotgan bo'lsa, mana 1 sm sabzavotni yeysan. Shart shu. Kelishuv. Shart shu. Sen sabzavot ta'mini ko'rgin, mazasi juda ham zo'r-da. Bola bola yana qaytaraman. Bolani o'zidan psixotipidan kelib chiqib, "Yo, men yemayman" deydigan protestli bo'lishi mumkin, bola isterika qilishi mumkin, yotib olib yig'lashi ham mumkin. Umuman ochli e'lon qiladigan bolalar ham bo'ladi. Bunaqa paytda onani pozitsiyasi qanaqa bo'ladi? Nol emotsiya bo'lishi kerak. Tushunasizmi? Qo'lda o'sha sabzavot, o'sha konfet bo'ldi, yuz shunda turaverish kerak. Voy, kiyiginda, sen mamnaqa qilib, o'zi pastga tushish ko'rsatish kerak emas ona. Bola onada agar eng yomon narsa bolada salbiy reaksiya ko'rishi onani. Agar bola onada negativ reaksiya ko'rsa, uzi ona asabiylashayotganini ko'rsa, isterikam pikkop chiqadi. Bolani onani uzi jinni qilish holatiga olib keladi. Ona boray deydi, yedirib yuboradi. Manipulyativ tur. Boshqa turda qo'rqqanidan etganini qiladi, lekin uni chakagin o'tsinga yeb beradi. U mazasini his qilmasa kerak. Boshida mazasini his qilmaydi bola. Mayli, xo'p deydi, bir protest qilar, ikki protest qilar, no shu usul ishlaydi. Bu autistigi bolalarda ham ishlagan praktikamda. Autizmni bilasizlar, bolani o'sha bitta o'rganib qolgan narsasidan olib chiqish qiyin odatidan. U sabzavotni umuman gapirmasa ham bo'ladi autizmdagi bolada. Balkin bu psixologik jihatdan noto'g'ridir. No shu momentda psixologik jihatdan ham to'g'ri, ya'ni xuddi siz aytayotgan narsa odat shakllantirish texnikasi, ya'ni bola tarbiyasida bo'lmagan, odatlamagan narsani ozgina-ozgina kiritish. Xuddi siz aytganingizdek, agarda masalan sabzavotlardan pyure qilib yedirishga qaror qilgan bo'lsa, birinchi pyure tixlagan qoshig'i og'ziga soladi, ya'ni shart emas bir tarelkani yeb tugatishi. Qadamma qadam aynan shunaqa qilib odat, ya'ni psixologik jihatdan to'g'ri demoqchiman. Bu odat shakllantirish texnikasi deydi. Bular aytayotgan yo'q deb turib bera olish, nol emotsiya taktikasiga nima deysiz? Mana mana shuni psixolog sifatida yoritib bersangiz, razali zo'r bo'lar, chunki bunga tugatolik keyin o'rin-o'rinida berib ketsa-chi? Ha, mayli, bemalol. Aha, onalarni juda ham ko'p joylarda do'st bo'lish kerak bola bilan deydi, avtoritetini ko'rsatmaydi. Ana shu nol emotsiya degani, ya'ni hozircha men taslim bo'lmayapman degandek ko'rsatish, ya'ni ona o'zini gapida qat'iyligini ko'rsatishini nazarda tutyapti shaxlob menimcha. Ona o'zini avtoritetini, ya'ni kim bu oilada eng asosiy, kim hal qiluvchi ekanligini ko'rsatish kerak. Bola bilan do'st bo'lish deganda bu teng munosabat bo'lib qoladi. Bilinglar, farzandingiz katta bo'lguncha har doim ona yuqorida bo'lish kerak.
şey. Mas'uliyatni yuqorida degani menga xizmat qilmas, mas'uliyatni ko'pi meni bo'ynimda. Hozir sen xohlayapsan, lekin mas'uliyatni ko'pi meni bo'ynimda. Men senga nima yaxshi, nima yomon bilaman va hal qilaman. Bu xuddi mana rezetkaga bola qo'lini mix bilan tiqmoqchi bo'lsa, ona qat'iy tura oladi, xuddi shunaqa qat'iyat bilan bo'lish kerak. Va yana bir narsa to'g'ri aytdi. Shahlo, agar shu paytda ona agressiya ko'rsatsa nima bo'ladi? Ona bolaga baqirdi yoki qo'rqitdi, kaltagiladi, nimadir qilib agressiya ko'rsatdi, bola yig'ladi, bola xafa, xafa bo'lgani endi biz dars bermoqchi edik, sabzavot yeyish darsini bermoqchi edik, lekin endi bola xafa, buni yig'lab qabul qiladi, buni xafaligi ona bilan munosabat buzilganligini qabul qildi u. Ya'ni narigi dars unutildi. Chunki bolada hozir onasidan xafa bo'lish yoki joni og'rishi yoki qo'rqish bo'yicha emotsiyalarni boshidan kechiryapti va avvalgi biz sabzavot yedirish darsimiz hozir ikkinchi planga o'tib qoldi. Ya'ni aktual bo'lmay qoldi emotsiyalar jihatidan. Shuning uchun ham Shahlona gapi to'g'ri, ya'ni nol emotsiyada hozir men aytganim baribir bo'ladi degan yuz bilan turish kerak. Agarda ona hozir jahl ko'rsatsa yoki past kelsa bo'ldi, yutkizdi. Ya'ni hali avtoritet degan pog'onada pastga tushdi, bola hal qildi. Endi bola har safar shu uslub bilan onani sindirishga harakat qiladi. Ya'ni biladi nozik jihatini, nuqtasini biladi. Hattoki kichkina bolalar ham ular emotsiyalarni juda ham yaxshi tushunishadi. Aql bilan, masalan 4-5 yoshda bola sabab oqibat haqida fikrlaydigan darajada aqli rivojlanadi. Lekin shu 2-3 1 yoshli bolalar ham sabab va ya'ni bir voqeani oqibatini eslab qolib, bu sistema bo'yicha ishlashni bilishadi. Ya'ni reja bilan qilmayapti. Shunchaki avval unda malaka bor, malakasida qanaqa natija olgani esida bor va shu natijani hozir qo'llaydi. Qaytaradi. Takrorlaydi. To'g'ri, o'shaning uchun ham 1 yoshli bola ham 6 oylik chaqaloq ham manipulyatsiya qiladi, qo'lga olmasa yig'lab. Yoki bo'lmasa oyi kelsa o'zgarib, buvini qo'lga olsa boshqacha bo'lib. Va bu manipulyatsiyaning sababi ota-onaning o'zi bo'lgan bo'ladi. Chunki o'zi qaysidir odatni shakllantirib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni bola biladi, hozir nimadir qilsa uni aytgani bo'ladi. Shunaqa. Shu ovqatlanish odatda ham xuddi shunaqa. Bolalar shirinligini o'rgandimi, o'zingiz o'rgatgansiz. Bola sabzavot yemayaptimi, o'zingiz o'rgatgansiz. Go'sht yemayaptimi yoki suyuq ovqat ichmayaptimi? Ha, ayb o'zingizda qidiringlar. Masalan, yemadi, yemayapti. 4-5 yosh bola, yo'q, yemayapti. Bo'ldi, och qolishiga ko'nish mumkinmi? Ko'nasizlar. Shunaqa protestlar bo'ladi, o'sha ko'pincha autist bolalarda bo'ladi. Sog'lom bola tez taslim bo'ladi. Chunki tushuntirish babi ishlaydi. Bu sog'lom bola onaning pozitsiyasini birpasda tushunib oladi. Va agar bola butunlay ovqatdan atkaz qilsa, bolaga asalli suv berib turiladi. Bo'ldi. Glyukoza kirib tursa bo'ldi, organizm yashaydi. Bolalarni och qolib o'lib qolishdan qo'rqmanglar. Oldingi misolcha tadqiqotlar bola 3 kundan keyin o'ladi degan bo'lsa, lekin oxirgi Turkiyada yer qimillagandan keyin 8-9-10 kundan keyin ham tirik bola chiqdi. Endi albatta Alloh mo'jizasi. No, o'shandan keyin endi olimlar qayta o'rganishyapti. Menimcha bola undan ko'proq och yashaydi. Agar qaysarlik qilsa, uningsiz ham bola 3 kun 5 kun och yurmaydi. Oldin shuni ayting. Autizmdagi bolalar qaysarlik qiladi. Autizmdagi bolalarda maksimum 3 kun 4 kun ochli bo'ladi. Ular ochli e'lon qilish orqali onani manipulyatsiya qilishga harakat qilishadi. Autizm sindromligi. Ras bolalarda ham xuddi shunaqa bo'lishi mumkin. Ular ham shu orqali qarshilik bildirib manipulyatsiya qilmoqchi bo'lishadi. Sog'lom bolalar tez taslim bo'ladi. Bir necha soatdan keyin o'zi taslim bo'lishadi. Chunki uni o'zini ham ehtiyojida, o'zini qorni ochib ketyapti. U nima sabr qila olmaydi? Ha, sabr qila olmaydi. Bola. Agar ja o'sha aytganimdek 3 kunlab protestga o'tishi boshlasa, 3 kun kerak bo'lsa, faqat asalli suv yoki shakarli suv bilan bolani boqasizlar. Glyukoza kirib tursa, energiya bor. Bolangiz 3 kunda ozib qolsa hech narsa qilmaydi. Semirtirib olasiz inshaalloh. No, bu usul shirin. Faqat shu shirin suv berib tursanglar bo'ldi. Demak, emotsiyalarni o'chirib qo'yish orqali iroda kuchingizni yig'ib, bola bilan ishlash uchun mo'shni taktika: asalli suv va sabr. Urushib ham ketmaysiz. Bola taslimiyat ketishi, erkalab ham ketish kerak emas. Gaplashish xohlagan, sizga eshitish xohlagan paytda tushuntirishi, tushuntirilaveradi, to'g'ri tushunayotgan bo'lsam. Shunaqa, misol uchun o'sha ovqatni yemadimi, ya'ni bitta kichkina sabzavotni yemadimi, bo'ldi, yemadi, ketdi, konfet ham yo'q. I boshqa payt o'sha bola ovqat so'raydi. Ovqat berishdan oldin ham yana o'sha sabzavot topib kelasizlar.
nima ovqat deyishdan xamirli misol uchun manta yegisi kelyapti. Mantadan oldin yana o'sha 1 sm'li sabzavot bolaga taklif qilinadi. Yemasa ovqat ham yo'q. Voy vabshe. G'olib bo'lgunicha shunaqa, bu tez ishlaydigan usul, tez ishlaydi. Chunki boshqa usullarda bab bola oynani oldi, nol emotsiyani trenirovka qolish kerak. Yo, boshqa misolchi qarang. Ovqat taklif qilmagan payt, boshqa payt ona bemalol emotsiyasi, bemalol erkalasin, o'ynasin, quchoqlasin. Hamma narsa o'sha bolani quchoqlaydi, nima qilsa qiladi, lekin ovqat paytida manipulyatsiyaga yo'l qo'yish kerak emas. Ovqat paytida faqat ben bunu ettim, bu ekstremal o'tish usuli, lekin bu ishlaydi. Kichkinagina bitta kusukka bola ko'nadi, ko'p bola ko'nadi. Otinlar voy deb boshda qo'rqishadi, men bu usulni aytganimda, lekin o'sha bitta qilib ko'rgan onalar voy bolam uje buni yeyapti, buni yeyapti, buni yeyapti, buni yeyapti, bir haftaga qolmasdan bola uje 3-4 ta sabzavot yeyotgan bo'ladi. Bo'ldi, keyin uje bitta santimetr yedimi? Bir kun o'sha 1 sm'li sabzavotni bola yeydi. Ertasi kuni u 1 sm'dan 2 ta bo'laga aylanadi. Indingi kuni 3 ta bo'laga aylanadi va 4-chi kuni o'sha yoniga yangi sabzavot qo'shiladi. Uja u yog'i avtomatlashib ketadi, ona xotira olish kerak emas. I borib 3 haftada, eng qisqasi 3 haftada bu bolani odatiga kiradi. Bolani odatiga kiradi. Endi bolani o'sha buzilishiga qarab, ya'ni psixologik holatiga qarab bu uzayishi ham mumkin. Ну, aytaman, eng qisqasi 3 hafta ona уже 1 haftadan keyin yengillashadi bu. Даже 1 haftaga bormasligi ham mumkin. Individual, juda ham individual. Demak, 3 haftagacha ona o'zi ham esdan chiqarib qo'yadi. O'zi ham yeyish kerak. Вот, eng katta narsa ona o'zi yeyish kerak. Agar onani o'zi sabzavot yemas ekan, kechirasizlar, umuman bola sabzavot yemaydi. Chunki u kimdadir ko'rish kerak. Bir xil aytadi, meni oilam katta, qaynota bor, erim sabzavot yemaydilar, boshqa ular yemasin. Xo'p, bola uchun asosiy shaxs bu siz. Men har doim aytaman, ona siz o'zingiz. Siz o'zingiz yeying sabzavot. Bo'ldi, bola yeydi. Na, yana bir narsa ta'kidlamoqchi edim. Shaxlo bolaga tushuntirish haqida gapirdi. Tushuntirish kerak. Bolaga tushuntirgandan keyin ham onalar e'tibor berish kerak. Maktabga bormagan bolada hali iroda yaxshi shakllanmagan bo'ladi. Ya'ni juda ham yomon zararli hozir o'lib qolasan yoki ba'zida onalar do'zoxga tushasan deb qo'rqitishadi shunaqa yoshdagi bolalarni. Qo'rqitishlar orqali ham agarda bola hozir zararli shu qanday bo'lsammiki hech kim qaramayapti yoki brokoli yeyimikan deb savol berilganda hech kim qaramaganda irodasi bo'sh kelib qandayga bo'lishi mumkin. Ya'ni muhitni haqiqatan ham yaratib berishimiz kerak. Ya'ni mana tushuntirdim, hammasini bilasan, endi o'zingni o'zing boshqar emas. Baribir bola kichkina, unda iroda sust. To'g'ri. I takror etib turish kerak. Takrorlaverish kerak. Senga bu foydali. Qanaqa edi, nima edi? Men o'zim qizimga aytaman de. Qornim nimadir qornini urib qo'yadi. Qorni yormaydi deb aytaman de ko'pincha. Qornim yormaydi deydi. Yoki uje mana hozir, mana 3 hafta deydi, mana aytaman, 3 hafta bo'ldi qizimga ham shu taktikani qo'llayotganimga. Uje 3 haftada shunaqa bo'ldiki, uje sabzavotlarni to'ldirib, bitta likopcha qilib qo'yibman, uje kun davomida o'shani yeb tugatyapti o'zi. Banan yegisi kelsa ham ujumda qaraydi, boradi tarelkasiga bananni soladi, sabzavotni soladi. O'tirib birinchi banan yesa ham ketidan baribir o'sha sabzavotini yeb qo'yibdi. Chunki siz bilan olish befoyda, u uchun bo'ldi. Yana bitta narsani ta'kidlab qo'ymoqchi edim, Shahlo. Tushuntirganimizda iloji boricha negativ tarafini ko'p gapirmaganimiz yaxshi. Chunki bu bola uchun ortiqcha stress. Tasavvur qiling, bolaga sen konfet yesang, bu juda ham zararli, seni qorni yoriydi, nimadir bo'ladi deb aytganimizda u bu sinfiga bordi, mehribon bo'lsa unga konfet berdi. U nafsini tiyolmadi, irodasi yetmadi, yedi. Mana endi bo'ldi, qornim og'riydi deb o'zini o'zi ishontirgani sababli ham haqiqatan qorni og'rib qolishi ham mumkin. Ya'ni bolaga iloji boricha negativ kartinani kamroq, pozitivini ko'proq berishga harakat qilishimiz kerak. To'g'ri, ko'proq foydalarini gapirish kerak. Shu usul ishlaydi. Eshitilganda qo'rqinchli tuyuladi. Men o'zim ham darsda o'rib qo'rqib ketaman. O'zimda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Darsda birinchi aytishganda yozish kerak-ku. O'tti punktlari bordik. Etilib onaning emotsiyasi, bolaning emotsiyasi nimalar bo'lishi mumkin. Katta lektsiya qilib o'tilgan, qo'rqib ketganman-da. U juda ham qo'rqib ketganman o'zim.
lekin yo, hozir o'zimni sinab, qizimni sinab ko'rgandan keyin bildim. Yo, nima deydi? Birinchisida mana qizimga taklif qilganimda yo'q dedi, yemadi. Konfetam yilmadi, u ham yemadi. Nu, ikkinchisida o'zi ikkalasini ham yeb ketdi. Lekin menda bitta har doim savol tug'iladi-da. Xuddi bu kattalarning dietasiga o'xshaydi. Kattalar dieta qiladi-ku, erkak kishi ham, ayollar ham hozir qilyapti. Dietani qiladi, qiladi-da, natijaga chiqadi-da, keyin odam baribir his kelmay qoladigan muddatlar bo'ladi-da shu narsani qilishi tashiydi-da. Qilishi tashiydi, yana bo'yiga ahvolga qaytadi. Vot mana shu narsa psixikaga mana bu narsa olib keladi. Nima farqi bor edi, baribir qaytildi-ku. De juda ko'p odam shu fikrda fikrlagandan keyin o'zi uchun, bolasi uchun ham shunaqa fikrlaydi. Mani nazarimda hozir ming to'g'ri ovqatlantirganim bilan, masalan, to'y bor ertaga, bir narsa tadbir bor, yo'ma safar ketishim bor, 3-4 kun bu bilganini qilib, uyda muhit o'zgargandan keyin kelsam yana noldan boshlashim kerak. Nima uchun menga buncha zahmat? Bo'ldi deb kechadi. Bu bitta masala. Yana bitta masala bor. Bir marta menda konsultatsiyada o'sha chet davlatida yashab kelgan oila bo'lishdi. Ikkalalari turmush o'rtoqlari bir-birlariga bir paytda noroziliklarini izhor qilayotgan vaqtlari de ayol boshqacha ta'rifladi. U nutritsiologik tarbiyaga erishgan, bolalarini to'g'ri ovqatlantiradigan va bu bilan faxrlanadigan ona edi. Lekin erkirib chiqib kelgandan keyingi baqir-chaqirda aytibdilarki, tasavvur qiling, biz Amerikadamiz. Amerikada yashayotgan inson sifatida 14 yildan beri bolalarimiz fast foodni tatib ham ko'rmagan. Shu darajada tazyiq o'tkazish shartmi? Bolalarimizni bunchalik qilish shartmi? Men uni donishmand tanaqasiga menyusiga tupurdim deb jahllar chiqdi. Men o'shanda hayron qoldim. Bizga berayotgan tavsiyani ayrim ayollar qanaqadir avtoritet darajasida ham bajarishar ekan va bu bilan bolani tashqi dunyodan to'sib ham tashlashadi. Mumkinmaslar bilan qaysidir narsalarda yoki masalan fast foodlar uchun men so'ramoqchi bo'lgan narsam shu, masalan, o'smirlar fast fooddan ketish qiyin. Fast foodlarga bir oyda bir martami yeyishga ruxsat berishimiz yoki bo'lmasa shirinlikni yeyish muddati bormi? Masalan, Ravshan aka ustoz bizda Tibnabaviyada ular dars berganlarida aytgandilarki, o'sha 72% dan yuqori bo'lgan shokoladli kechqurun 2 bo'lak yeyish jigar uchun foydali. Chunki o't qopini aktivatsiya qiladi. Aktivatsiya qiladi, ha. Mana shunga o'xshash taklif, o'sha taklifdan beri men shuni qilaman bolalarimga. Bolalarim, yo, har kuni emas. Shokolad xumor qilib so'rashganda, men shunaqa shokolad beraman. Shuni natijasida ular qanaqadir shokoladni jaholaman varishmaydi, chunki shirin emas-ku. Lekin cheklab tashlamaslik kerakligini ham tushunaman. Ya'ni qanaqadir normani to'g'ri taklif qila olishimiz ham kerak va men buni sizdan so'ragan bo'ladim. Razaliya sizdan iltimos qilib so'radimki, buni qanaqadir avtoritet darajasida o'zlariga qo'ymasliklari uchun onalar nima qilishlari kerak? Ya'ni juda ham kirib ketib qolmaslik, hammaga majbur qilish, o'zani nutrient roditel ushlab ketib, hammani nazorat qilish, erga ham nazorat yoqib tashlash, oilada hamma nutritsiyologik podxod to'qat yish shart, hech kim oshga, er ham oshga bormasin. Bunaqa ham bor, shunaqa oilalar shaxlo. Bor. Shu narsalarga ham kirib ketib qolish kerak emas. Ya'ni u uchidan ham qaytarishimizni, qaytarish uchun nimadir beraylik. Bu uchdan ham o'ta noto'g'ri ovqatlayotganlar ham bor, lekin o'ta to'g'ri ovqatlayotganlar ham bor-da. Chunki o'ta to'g'ri ham hali aytganimizdek stress har doim yeb qo'ymadimi, maktabda nima qilyapti, turmush o'rtog'immi, cho'ntagida nimalar bor, paketda nimalar olib keldi, yashirib qo'ymadimi, Coca-Cola'ni shkaf ichiga degan xavotirlar. O'zimni xavotirimdan kelib chiqib gapirdim oxirgi. Coca-Cola haqidagisida. Chunki haqiqatan ham har doim biz ayollar to'g'ri ovqatlanishi oilaga olib kirmoqchi bo'lsak, turmush o'rtog'imiz ba'zida bo'laveradi deb turadi. Ha, bu hech narsa emas, bo'lib turadi, zarari yo'q. Bizni biz tarafimizdan boshqarilishi xohlamaydi. Qanchada ruxsat berish mumkin, Shahlo? Xo'p, mana o'zi to'g'ri ovqatlanish hozir juda ham urfga kirib ketdi-da, qat'iy qarasiz to'g'ri ovqatlanish. To'g'ri ovqatlanish nima? To'g'ri ovqatlanish bu balans. Oqsil, yog', uglevod, yana qaytaraman. Oqsilinglar normada bo'lsa, o'zingizlarni, organizmingizni ehtiyoji uchun yetsa, yog' ham xuddi shunaqa yetsa, o'sha uglevod ham xuddi shunaqa ortiqchasi ortiqcha. Xo'p, endi shirinliklar, kola, mashin, oziq-ovqat sanoati tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar bular ortiqchada. Meva yedingizmi? Bular ortiqcha. Nimadandir voz kechishingizga to'g'ri keladi. Yoki o'sha zararli shirinlikni yeyinda, bolaning ratsionidan foydali mevani chiqarib tashlang.
meyve me'yorida foydali. Ya'ni oltin qoida har doim aytaman blogimda ham me'yor, qizli me'yor. Men ham yeyman, fast food yeyman, nimaga endi yemayman? Yeymiz. Yeyman fast food. Fast food to'g'risida ham turli xil miflar yuradi. Fast foodni ham foydali qilib yeyish mumkin. Salat bilan yeyinglar, marhamat. To'g'ri. Lavash tarkibida sabzavotlar bor. Marhamat, yeyinglar. Gamburger tarkibida. Agar gamburger kotleti o'sha faqat qiymadan, yeli qo'shilmagan yoki qanaqadir ta'm kuchaytiruvchi glutamatli qo'shilmagan, toza ziralangan, masalan, ziravorli yoki murch, prosta murch qo'shilgan toza gamburger bo'lsa yeyinglar, marhamat. Endi bulochkasida drojji bor, no uni ichida bodringi bo'ladi, salat bargi bo'ladi, yonida bitta fri bilanmasdi, faqat friga hech qachon ruxsat bera olmaymiz. Ну, fast foodlarni aytaman, oqsil bor, ya'ni go'sht bor, yog' bor, i meva bor. Meva bor. I endi o'smir bola uchun gapiradigan bo'lsak, mayli 10 kunda bir yesin, chunki u o'smir. O'zimni qizimam, misol uchun oldingi hafta pizza berdim, yedi. Xursand, o'shandan beri pizza, mama, pizza deb yuribdi endi. Pizza qilib berishga to'g'ri keladi. Chunki bab yeyish kerak, chunki uni bel oq qarg'a qilib qo'yish noto'g'ri-da, u jamiyatda yashaydigan odam. Shirinli ham xuddi shunaqa. Men misol uchun aytaman, juma kuni misol uchun biz uchun bayram. Marhamat, jumani belgilanglar, onalarga aytaman. Endi auditoriya ham ko'proq shu tarafga qadriyati islom bo'lgan ayollar bo'lganiga aytaman. Jumani belgilanglar. Juma kuni men desertni kun bo'lsa Bolinglar bilan boringlar-da Safiyaga maza qilib. Safiya unutib qoldi. Yeyinglar shirinli deyman-da. Rosa bugun brend reklamasi bo'ldi. Yo'q. Faqat undan oldin uyda nimadir yeb olinglar. Bola bitta bodringmi, nimadir yeb olsin, sabzavotcha yeb olsin, o'sha insulin oshib ketmasligi uchun. Nimadir yoki yong'oq yeb olsin, 5-6 yong'oq bola maza qilib yeydi. Bir hovuch yong'oq beringlar, yeb olsin-da, 5-6-tasi. I bo'ldi, Safiyaga boringlar, juma kuni maza qilib o'sha kolasini ichsa, kolasini ichsa, fast foodini yesa, fast foodini yesa, shirinligini yesa, shirinligini yesa. Bu norma. Lekin kelishib olinglar, qolgan kunlar bola issiq ovqat yesin. Ya'ni to'g'ri ovqatlanganda ovqat yonida sabzavoti bilan yesin. Yana bir narsa, hozir oq qarg'a bo'lmasligi uchun oq qarg'alarni ichiga kirgizish ham yaxshi uslub. Ya'ni o'zingiz shunaqa sog'lom ovqatlanishni targ'ib qiladigan dugonalaringizni farzandlari bilan yoki mana sizlarnikiga o'xshagan bog'chalarga berish bilan buni hal qilish mumkin. Ya'ni faqatgina hamma oilalarni ichida bitta o'zingiz sog'lom ovqatlantiradigan bo'lsangiz, albatta bola o'zini g'alatiroq his qiladi. Ya'ni bizda hamma narsa mumkin emas, bularda mumkin deydi. Shuning uchun iloji boricha maksimal darajada qadriyatlarimizga mos odamlarni ichiga farzandlarimizni kirgizish yozishimiz kerak. O'smir yoshida ayniqsa. To'g'ri. Voy, bugun meni ham xavotirga soladigan, ham qo'rqitadigan, ham o'ylantiradigan ma'lumotlar berdinglar. Tanjoningizga sog' bo'lsin, zo'r. Balki bolalarim kichkinaligi uchun menga shunaqa tuyulgandir, lekin haqiqatan ham bular yangi ma'lumot bo'ldi. Aynan narsalar menga ham yangi ma'lumot bo'ldi. Men aytmoqchi bo'lganim, bitta savol beraydi sizlarga, mana shu joyga kelganda masalan, shunaqa to'g'ri ovqatlanishni sizga ta'minlash uchun mutaxassislar biriktirilib qilinayotgan, mana biz aytayotgandek, taklif qilayotgandek, bog'cha yoki ta'lim muassasalariga bermaslikka asosiy to'siq nimalar bo'lishi mumkin? Ota-ona bo'lsangiz sizlar o'z farzandlaringiz bilan. Yo, menga uzoq ekan deyolasizlar. Chunki deyapsiz shunaqada. Uzoq ekan, uzoqlik. Endi siz o'zingizda qaraysiz, shunaqa yedirasiz, to'g'ri. Tushunchunam, shunaqa qila olasiz. Misol uchun o'zim konsultatsiya oladigan ayol Mirzo Ulug'bek tumanidan sizlar bog'chaga olib kelyaptilar. Mandan ham uzoq. Hozir deyarli shu. Ha, deyarli shu yerda, shu atroflardan qatdandir bog'chaga boryaptilar misol uchun. Chunki farzandlari bor, ungacha ishlardilar. Sog'lom ovqatlanishdan natija zo'r olganlar uchun giperaktiv bolada. Ona, ota, otayam, otada saharni diabet bor edi, lekin yaxshi bo'lib ketdi. Onani o'zidagi chuqur muammolar ham natijani ona ko'rgandan keyin men bilan ishlab, u deyarli bir soatlik yo'l olib borib kelishdi har kun. Natija emas,
jiddiyroq muammo menimcha bo'lish kerak bolada kiga onalash shunaqa motivatsiya. Yo'q, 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 mana biz unda boshida natija oldik konsultatsiyadan-da. Yo'q, demoqchiman, muammo bo'lgan. Siz o'shanga natija olgandan keyin qasd qilyapti. Bizda albatta hal qilish kerak bo'lgan katta muammolar uchrashi kerak oldi. Natija muammo bo'lmasa, hammasi yaxshi. Ha, shunaqa to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Ko'pchilik o'ynaydi, mani bolam, ay bolam yaxshi. Demak, kerak bor. Shirinlik yesa ham men bolam kasal bo'lmaydi deb qo'yishadi. İlayım kesel bulmasın. Kesel bulmasın. Hemeni bolasın. Sağlamat katta bulsun. Lekin nişaniyle antibiyotikler orqali yoki bo'lmasam shunga o'xshash jiddiy tibbiy vositalar, dori vositalari orqali davolanishdan charchab ketgan vaqtingizda bolani qiynalayotganini ko'rganingizda ham tushunib yetamizki, agar ozgina zaxira quvvati bo'lganda edi, biz shunchalik darajada bolani qiynamas edik. Hech kim bolasiga sanchilayotgan ninani, o'sha antibiotik ukolini og'rig'iga bolasidan kam qiynalmasa kerak. Shuning uchun aytgan bo'lardik, to'g'ri, kasal bir yilda bir ikki bo'lishi mumkin. Lekin bolalar o'z immunitetlarini o'zlariga qaytarib olishlari uchun istimalar chiqsa ham turib bera oladigan, sudurga berib yubormaydigan, istimani ko'tara oladigan, istimada ko'zlar sizilsa ham gaplashib o'tiradigan, xansirasa ham istimani o'tkazib terlab uxlab qola oladigan bolalarga qaytishimiz kerak eng kamida. Chunki hozir kunda oddiy shamollashlardagi istimalarni ko'tara olmaydigan, sudurga bo'lib qoladigan, mazasi qochib qoladigan, shuni deb reanimatsiyaga kirib ketadigan va shuni orqasidan qancha stresslarga kirib ketilayotgan oilalar, farzandlar bor. Biz bitta grippga, bitta shamollashga bunchalik reaksiya berayotganimizni tegi asoslarida bizani shunchaki diqqatsiz, toqatsiz onaligimiz yoki bilimsiz onaligimiz yotibdi. Bu jiddiy muammolarga olib borib, tinch hayotimizga qo'shimcha muammolar olib kirmaslik kerak. Va bolalar o'sha istimani norma deb qabul qilishlari, qaysidir tish og'riqlarini norma deb qabul qilishlari, o'sha hayotni juda qo'rqinchli ko'rib yormasdan yashashlari siz va bizani mana shunaqangi kichik-kichik harakatlarimiz bilan amalga oshadi. Bu bizga ko'rsatadiki, bolalarning psixologiyasidagi o'sha uncha-muncha narsadan qo'rqmaslik, uncha-muncha narsa uchun tushib ketmaslik, taslim bo'lmaslik, ruhiy baquvvatlik, sog'lom fikrlay olish, haddi sig'ishi, ichidagi shijoatni bor bo'lish kabi narsalar paydo bo'ladi. Ishoning, bizni yeb ichayotganlarimiz, ichimizga kirayotgan narsalarimiz bizning ongimizni va bizdan tarqalayotgan hayotiy manbalarni hal qiladi. Aynan shu uchun sizga bugun bolalaringizdan boshlab kichik-kichik maslahatlarni bo'lsa ham taqdim etish niyat qilgandik. O'ylaymizki, manfaatli bo'ldi. Sizlar bilan bugun ekspertlarimiz, o'z ishini ustalari bo'lgan mutaxassislar bilan birga bo'ldik. Razaliya va Shahlo, bular bilan bemalol shug'ullanishinglar, o'zingizlardagi muammolar bo'yicha murojaat qilib borishingiz mumkin. Hozirgi kunda sizlarga bemalol o'z xizmatlarini taklif qilayotgan mutaxassislarimiz qatoriga kiradi va shu o'rinda aytib o'tib ketishimiz kerak. Biz sizga aynan farzandlaringiz uchun ham psixologik ham nutritsiologik taqdim etayotgan xizmat turimiz ham bor. Bu avlod ketish bog'chasi. Sizga agar shu haqdagi savollar qiziq bo'lsa, biz sizga bu haqda ham ma'lumotlar qoldiramiz. Xizmatimiz manfaatli bo'lsin. Keyingi sollarda ko'rsak, xursand bo'lamiz. Rahmat sizlarga ham. Xush kelibsizlar.